shu yoshimgacha o'qigan kitoblarimdan ikkitasini men sizlarga maslahat beraman. Xudo xolasa sizlarga manfaat tegadi deb o'ylayman. Aytgancha, ungacha bomba yangiligimiz bor. O'zbekiston Respublikasi xalqaro aeroportida bemalol Xitoy Xalq Respublikasining yuan pulini almashtirib olsangiz bo'lar ekan. Oldinlari mumkin emas edi. Faraz qilsam, Xitoyga ketyapsiz, Xitoyda ko'pchilik aldanadi. Ayniqsa Guanzhouga borgan akalarimiz bilishadi. Dollar yoki so'mni olib boryapsiz aeroportda Xitoy Xalq Respublikasining yuan puliga almashtirib bemalol ketdingiz bo'lar ekan. Yoki Xitoydan qaytib kelganingizdan keyin yuan pulingizni bemalol so'm qilib olsangiz bo'lar ekan. Zo'r yangilik. Kelinglar, endi men sizlarga o'zimga yoqqan kitoblarimdan va sizlarga xudo xolasa manfaat beradigan kitoblarni ko'rsataman. Birinchisi bu menga yoqqan Savdogarlar ustozi kitobi. Xudo xolasa yoshlarimizga maslahat beraman va biznesni boshlayotgan yoshlarimizga maslahat bergan bo'lardim. Haqiqatda halollikni o'rgatadi va o'z vaqtida bilim olishni o'rgatadi va ehsonni ham zo'r yo'llarini o'rgatishgan. Xo'p, ikkinchi kitobimiz mana shu yerda hozir. Mana bu. Vavilyonlik eng boy odam. Bu kitob ham juda ham yaxshi kitob. Bu kitob nimani o'rgatadi bilasizlarmi? Pulingizni tejab turib, necha foiz pulingizni tejasangiz sizga o'zi og'irligi tushmasdan va investitsiya qilishni o'rgatadi. Bonusiga 3-kitob betaman. Mana bitta bor edi. Mana Boy ota va kambag'al ota. Mana shuni ham maslahat bergan bo'lardim. Ko'pchilik o'qigan bo'lsa kerak. Endi 1 yilda bitta o'qib qo'ysangiz yaxshi-da. Повторение matematika deb bekorga ketishmaydi. Bu videoni yangi biznes boshlayotgan akalarga yuborib qo'yasizlar. Xudo xolasa shu kitoblar albatta yordam